Заправка bor. O'sha xodim jo'natasizmi, o'zingiz kelasizmi, kelmasangiz bo'lmaydigan holat aka. Telefonda tushuntirishga qo'ymaydi. Bo'ldi, xodim. Yordam bering, ey, yordam bering, tezroq keling. Holatni ko'ryapsiz. Alo, assalomu alaykum. Tezroq yordamga keling, iltimos. O'rtacha chiq tumani. Nima deysiz? Qayerda ko'changizni adresini aytmaysizmi? Yangi bozor bormi? Yangi bozor markaziy kasalxonasi bormi? Interbanksiyasi bormi? Ana shuni to'g'risidagi zapravka bormi? O'sha mashinani ichida o'tiribman. Ha. Yangiobod MPY 56. Yangiobod MPY. Yangi Mana. Yandex zakaz qiluvdim. Yandex mazam kapelnisan tagida yotib, uyga yosh bolam bo'lganligi uchun Yandex zakaz qilsam, Yandexdagi bola mashinasini ichidan qulab qo'yib, bizga tegajoqlik qilib, ortiq gap gapirib, haqoratlab, shilqimlik qilib, balog'at qizim ikkalamizga, 21 yosh qizim ikkalamizga izdivatsiya qilib, bilmayman aka. Plastigimdan pul yechib yotibdi. Plastigim ulanganda Yandexga axir. Ha? Tez jo'nating, xodim bor. Ha, Yandexdan aka. Baraka topkur, menga shilqimlik qilyapti mashinasini ichida deyaptim sizga. Ha, 102 qilish kerak, unaqa narsa. 102 qilmay nima qilyaptim men? Skoriga chaqirgansiz. Skori ham chaqirdim, axir mazam bo'lmagani uchun. Qani siz? Tezroq keling aka, jinni bo'lib qolaman.